butun umrli muhabbatni kim ekanligini bilishni kim ham istamaydi deysiz. Agar ismingizni aytsangiz, bo'lajak juftingiz kim ekanligini aytib berishimizga nima deysiz? Shunday ekan, qog'oz va qalamlarni oling. Testni boshlaymiz. Videoni tomosha qilishdan oldin unga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Testni ishlash mo'maydida ismingiz to'g'risidagi bir necha oddiy savollarga javob berishingizga to'g'ri keladi. Har bir javob uchun 1 balldan 5 ballgacha beriladi. Natijalarni hisoblab, bo'lajak juftingizning ismini bosh harfini hamda uning fe'l-atvoridagi o'ziga xos xususiyatlarini bilib oling. Tayyormisiz? Qani boshladik. Birinchi savol. Ota-onangiz sizga ism tanlagan vaqtga qaytsak, nima uchun ular sizga aynan shunday ism qo'yishgan? Ismingiz familiyangizga juda mosligi uchun, oila a'zolarimizdan birining ismi bo'lgani uchun, ismimning ma'nosi chiroyli bo'lgani uchun, ismim diniy nuqtai nazardan kelib chiqib qo'yilgan, an'anaviy bo'lgani uchun. Aniq bir sabab yo'q, shunchaki ularga ushbu ism yoqqanligi uchun. Ikkinchi savol. Ismingiz qanchalik uzun? 3 harf yoki undan kam? 4-5 harf? 6 yoki 7 harf? 8 yoki 9 harfdan iborat? Ismi manchayin uzun, 9 harfdan ko'p. Ismingizning birinchi harfi qanday? Ismingiz mashhurmi? Ha, juda mashhur. Yetarlicha mashhur. O'rtacha. Noyob ism. Ismim kam uchraydi. Laqabingiz bormi? Ha, hatto bir nechta. Odamlar ismim bilan kam chaqirishadi. Bor. Faqat bitta, ayrim insonlargina shunday chaqirishadi. Ha, bitta. Faqat hech kim bunday chaqirmaydi. Umuman yo'q. Sizga qanchalik e'tiborda bo'lish yoqadi? Sahnada qo'shiq kuylash yoki raqsga tushishni yoqtirasizmi? Juda yoqadi. Kelajakda aynan ushbu mashg'ulotlar bilan shug'ullanmoqchiman. Ha, menga juda yoqadi. Ishonchim komil emas. Faqat do'stlar davrasida amalga oshira olaman. Yo'q, bu men haqimda emas. Matematikadan qalaysiz? Maktabda ushbu fanni yoqtirganmisiz yoki aksinchami? Yoqtirganman, yaxshi uddalaganman. Yetarli darajada, lekin sevimli fanim bo'lmagan. Matematikani butun vujudim bilan yoqtirmaganman. Juda ta'sirli film tomosha qilayotganingizda o'zingizni qanday tutasiz? Filmda qanday holat ro'y bersa, shu holatga tushaman. Film qahramonlariga achinaman, diqqat bilan tomosha qilaman, hatto ko'z yosh to'kishim ham mumkin. Film sujetiga bog'liq, ammo har qanday holatda o'zimni nazorat qilishga harakat qilaman. Menga filmdagi barcha jarayonlar yoqadi, hissiyotga berilmayman. Barcha hislarimni nazorat qilaman. Munosabatlardagi siz uchun eng muhimi nima? Birgalikda zavqlanish va juftimning oldida o'zimni erkin his qilish. Bir-birini qo'llash va yaxshi do'st bo'lish. Bir-birini tushunish va ikki sevishganlarning bir butuni bo'lish.
qachondir qalbingizni sindirishganmi? Odamlarga tez bog'lanib qolaman. Har safar yaqin insonimdan ayrilganimda qalbim parchalangan. Ha, 1-2 va hatto 3 martadan ko'p. Afsuski bir necha marta shunday bo'lgan. Baxtimga bunday holat ro'y bermagan. Qalbimga azor berishlariga yo'l qo'ymayman. Ballaringizni hisoblang va natijalar bilan tanishing. Agar ballaringiz 10 dan 17 balni tashkil etsa, siz yetarli darajada tajribali va bosiq insonsiz. Siz mustaqil insonsiz va o'zingizga ma'qul kelgan ishni bajarasiz. Garchi jiddiy munosabatlarni izlamasangizda, o'zingiz kabi kuchli va mas'uliyatli, hayotingizga biroz bo'lsa ham tasodifliklarni olib keladigan insonni uchratishga qarshi emassiz. Ismlari: ALK, TB, harflari bilan boshlanadigan qiz yoki yigitni axtaring. Ular sizning haqiqiy juftingiz. Agar ballaringiz 18 dan 26 balni tashkil qilsa, siz mukammallikka intilasiz. Har bir ishda tartib bo'lishini yoqtirasiz. Bu shaxsiy hayotingizga ham taalluqli. Sizga idealingizdagi inson kerak. Ushbu inson maqsadlarga intiluvchan va siz kabi ideallikka boy bo'lishi lozim. Ismlari: YSFUP, harflari bilan boshlanuvchi yigit yoki qizlar aynan siz izlagan insonlardir. Ballaringiz 27-35 balni tashkil etsa, demak siz mehribon va muloqotga kirishuvchan insonsiz. Sizning juftingiz siz kabi bo'lishi lozim. U siz kabi topqir, sho'x va sarguzashtlarga tayyor bo'lishi kerak. D va M sh, S ch harflari bilan boshlanuvchi qiz yoki yigitlar odatda bosiq, sadoqatli va o'ziga jalb qiluvchi bo'lishadi. Bundan tashqari, ular ajoyib suhbatdosh bo'lib, muloqotingiz davomli va qiziqarli bo'ladi. Haqiqiy va ideal juftlik. Agar ballaringiz 36-44 balni tashkil etsa, muhabbat siz uchun muhim. Siz munosabatlar qancha vaqt va harakat talab etishini yaxshi bilasiz va qadrlaydigan insoningiz uchun barchasiga tayyorsiz. Shuningdek, siz yangi tanishuv va sarguzashtlarga ochiqsiz va tez orada o'z muhabbatingizni uchratasiz. Bo'lajak juftingizning ismi GINRS, Y harflari bilan boshlanishi mumkin. Bunda insonlarga e'tiborli bo'ling. Ular ham siz kabi oilaparvar bo'lishadi va ular siz uchun eng yaxshi ideal bo'ladi. Va nihoyat ballaringiz 44 baldan yuqori bo'lsa, siz juda ta'sirchan va romantik insonsiz. Siz turli hissiyotlarga boysiz. Hayotni doim yorqin tarafini ko'rishga harakat qilasiz. Sizga mehribon, bag'ri keng va sevuvchi inson kerak. Ismlari: J, X, E, O, Y harflari bilan boshlanadigan insonlar kerak. Ular yoningizda bo'lib, sizga kerak bo'lgan e'tiborni berishadi. Xo'sh, natijalar haqida qanday fikrdasiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.